Assalomu alaykum, kunning dolzarb xabarlari. Joriy yilning 24 fevral kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlarda ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar bilan tanishish maqsadida Qashqadaryo viloyatiga jo'nab ketdi. Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo viloyatiga tashrifini Qarshi tumani Yangibatosh mahallasidagi aholi hayoti bilan yaqindan tanishishdan boshladi. Shuningdek, Qarshidagi savdo majmuasiga ham tashrif buyurdi. Farzandlarni to'g'ri tarbiyalayapsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi dedingiz. Ma'qulmi berlar? Ma'qul, juda yaxshi. Qashqadaryoda shunday bo'ladi, ishonasizmi? Yo'q, ishonganimiz yo'q. Bola bo'lsa qilsa bo'lar ekan. Ha, qizim, mana bola qilsam bo'lsin. Shamadan ham bolalarimiz qilsam bo'lsin. O'zim niyatimiz ham shu bolalarni xursand qilish bo'lsin. Ha, hozir sizni ko'rib ular rosa xursand bo'lib ketdi. Rahmat, sog' bo'ling. Mana sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Mana sog' bo'ling o'zingiz. Mana bir ko'rib chiqayin, bu hammasi o'zimizning mahsulotlar deyapti. Ha, sog' bo'ling. Tashrif davomida Oliy harbiy aviatsiya bo'lim yurtini ko'zdan kechirdi. Shundan so'ng Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo viloyatini iqtisodiy rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Shavkat Mirziyoyev ommaviy axborot vositalari haqida gapirib o'tdi. Davlat rahbari har kuni internetni o'qishi va unda bildirilgan fikrlarni qayd etib borishini va ommaviy axborot vositalarini hech qachon yopmasligi haqida ta'kidladi. Yopiq davlat bo'lib, ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlamaganimiz uchun adolat ovoz xalqni ovozini eshitmadi. Eshitmadi. Erkinlik nafasi yoqadimi? Menga yoqadi. To'g'ri, menga qiyinroq bunday ishlash. Hamma aytadi, yopib qo'y dedi. Yo'q, yopmayman. Yana oldingidek prokuror, SMB tekshiruvchi bo'laversinmi? Biz niyatimizga yetdikmi? Birimiz ikki bo'ldimi? Shuning uchun erkinlik nafasi ommaviy axborot vositalarida do'st bo'lib, nur ustiga nur gapirsin, adolatni gapirsin. Tanqid qilsin, to'g'ri tanqid bo'lsin. Shu qishloqqa, maktabga, ta'limga foydasi bo'lsa, nur ustiga nur. Men har kuni o'qiyman, internetda ham o'qiyman. Hamma kim qanday gapirganini, vaqtim bo'richi, boricha 1-2 soat qo'limga qalam olib, o'zimga yozib olib, baribir 10 ta fikrdan 9 tasi to'g'ri bo'lib chiqadi. Bu yo'nalishni to'g'ri yo'limi yo'q? To'g'ri. Agar bizni yopiq bo'lsa, sizlarni ham hech kim eshitmaydi. Kredit pullarini talon-taroj qilgan hokim yordamchisiga jinoyat ishi ochildi. U o'z mansabidan foydalanib, o'zi rahbarlik qilgan mas'uliyati cheklangan jamiyatga kredit ajratishga muvaffaq bo'lgan. 24 fevral kuni Jizzax viloyatining 3 tumanida, ya'ni Sharof Rashidov, Baxmal tumanida va Jizzax shahrida 2-3 balli zilzila qayd etildi. Pensiyalarning o'rtacha miqdori 1.1 million so'mga yetkazildi va o'tgan yilga nisbatan 16% o'sgan. 2023 yil 1 yanvardan boshlab pensiyani hisob-kitob qilish uchun ish haqining maksimal miqdori, ya'ni yuqori chegirmasi, pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 10 baravaridan 12 baravarigacha oshirildi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i lavozimiga polkovnik Miralimov Mirjamol Yo'ldashevich tayinlandi. Dollarning rasmiy kursi ko'tarildi. Markaziy bank 27 fevraldan joriy valyutalarning so'mga nisbatan rasmiy qiymatini e'lon qildi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shu edi. Bizni kuzatishda davom eting.